pul masalasidan oilaviy sharoitdan qiynalganda mana shunaqa odamlarni topib emini shunaqa ishga jalb qilyapti. Haqiqatdan ustadiyamni tushganlar judayam ko'p, ayniqsa o'zimiznikilar pul topolmagan ballar bir xilda qiynalib o'zini o'ldirishgacha boradi. Moskvada o'zbekistonlik muhojir ish izlab dostavka xizmatiga yollangani va qanday qilib bu ishining ortidan jinoyatga aralashib qolib qamalib chiqqani haqida gapirib berdi. Men o'zim O'zbekistondanman, Qashqadaryodan. Hozir Moskvadaman. 4 yil 2016 yildan beri Moskvada ishlayman. O'limga hunarim bor. Malyarka ish qilib, ishlab yurganman dokument bilan, bizda dokument bilan. Tarmoqni ishlab kelganman, Xudoga shukur. Xullas, yangi yildan keyingi paytlarga xullas ishim qiyinlashib qoldi. Bu yoqdan ish izlab bir ish bilan andodan nomer oldim. Xullas, nomer olib telefonlashib qilib ular aytdiki, ish bor, kuniga 2-3 ming topasan. Men aytgan narsa olib boshqa joyga borib qo'yishing kerak dedi. Bir marta qildim, xo'p, ikki marta qildim, pul oldim. Keyin uchinchi marta mani Gronier ustikila ushladi. Mani olib yurgan narsa xullas narkotik kerakin ekan. Ular nelikanlar deb aytgani, lekin emin narkotikni aytmagan. Qashqadaryolik Fazliddin Moskva qamoqxonalarida aynan giyohvandlik savdosiga aloqadorlikda ayblanib, jazo muddatini o'tayotgan o'zbekistonliklarning ko'pligiga guvoh bo'lganini aytadi. Haqiqatdan ustadiyam buni 2-8, 2-3, 4-chi qismi bilan bo'lgan tushganlar juda ham ko'p, ayniqsa o'zimiznikilar. O'zbekistonliklar, Tojikiston, Qirg'izistonliklar, lekin ko'proq o'zbekistonliklar. Ko'proq haqiqatan ishlab, haqiqatan aldanib, kimdir podstavka, kimdir hammani o'zgarishi muammosi bor. Pul masalasidan, oilaviy sharoitdan qiynalganda mana shunaqa odamlarni topib emin shunaqa ishga jalb qilyapti. Bunaqalar juda ham ko'p. Bular 8 yildan 15, 20 yilgacha qamalib ketyapti. Bu ishni boshiga turganlar ishni umuman boshqara deganlarning buni qizig'i yo'q. Uydan turib bu ishni qilyapti. Men internet orqali yo tanish bir internet orqali topildi ikkita odamni. Ishlatadi bir oy, ikki oy, yo bo'lmasam 2-3 marta, bir oy ikki oyga ham bormaydi, 3-4 marta ishlaydi. Sirozi qo'lga tushadi. Uzoq qo'shsa 2 oy ishlashi mumkin, yo bir oy. Ishlaydi, sirozi qo'lga tushadi. Ketdi. Bu yoq 10-15 yil, 20 yilgacha qamalganlar deyishdi. Bular yana shunaqa pulga qiynalib yurganlar. Yeminni chetdan ham, O'rta Osiyodan nimaga Moskvada ishlagani kelganlarga yana topib ishlataveradi. Qamoqxona hayot haqida so'zlagan muhojir u yer oddiy migrantlar uchun ko'p hollarda fojiaviy yakunga aylanayotganini bildirdi. Turmaga kelib tushganda uyga qaraydiganlar ikkita uchtasi bir bo'lib bu 2-8 bilan tushganlarga gurush qo'yadi. O'sha pulni berasan deydi, mashina ish qilgansan deydi, qilmagan bo'lsa ham qilgansan deb majburlab xullas uradi, shaboloqlab uradi. Urush mumkin emas turmagan, lekin ular uradi. Urib xullas pul qo'yadi. Odamlar 200 ming, 300 ming. O'zimizda o'zbeklar ham mashina to'lagan. Mani o'zim 12 ming pul to'ladim. 12 ming, 12,5 pul oldim. Xullas pul bermasa qo'ymaydigan darajaga qiladi. Pul topolmagan ballar bir xilda qiynalib o'zini o'ldirishgacha boradi. Mana shu o'z qo'llarini, tomirlarini kesadi. Kimdir boshini kesib tashlaydi, kimdir uni qornini kesib tashlaydi. Xullas tomirlarni ochib tashlaydi. Kesolmaydigan narsa bo'lsa qo'llarini ishlab tomirlarini ochib tashlaydi. Xullas o'zini o'ldirishgacha boradi. Bunaqa vaziyat ko'p bo'lgan. Fazliddin boshidan kechirganlarini BBC O'zbek xizmatiga so'zlashidan maqsadi Rossiyadagi minglab o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini ogohlikka chaqirish ekanligini aytdi. Rossiyaning o'ziga shuni ketdan og'ini kesadan qancha odamlar o'lib ketyapti. Endi Moskvaga yana qancha narsalar shuni ketidan bo'lib keladi. Kimdir misol uchun kimdir o'sha narsani chakish uchun kimdir borib pul o'ldiradi, kimdir odam o'ldiradi. Xullas shuni ketidan. Qancha ko'p odamlar buni ketdan qamalib ketyapti. Bu narsa davom etyapti. Xullas yana bizaga o'xshab boshqalar tushib qolishini xohlamayman.